alaykum muhtaram qalam o'quvchilari. Bugun 2018-yilning 27-apreli. Xabaringiz bor. Qalam mahallasini jonlantirish, qurish, shakllantirish va bu orqali ko'plab manfaatlarni ham mahalladoshlarimizga va ham mahalladan uzoqda bo'lgan dunyoning to'rt burchagida yashayotgan o'zbek zabonlarimizga turli manfaatlar hosil bo'lishi uchun biz belimizni bog'laganmiz. Va bu ishda inshaalloh davom etamiz. Shundan kelib chiqib, siz aziz qalam mahalladoshlariga mana shu tashabbus ortida turgan mahalladoshlarimizni birin-ketin siz azizlarga tanishtirishni munosib deb ko'rdik. Yaqin kunlarda inshaalloh mahallamizda o'zining shar'iy, diniy bilimlarini tarqatish bilan siz azizlarga xizmat qilayotgan ustoz Abdullatif akamni tanishtiramiz suhbatga tortib. Shuningdek, bu mahallani jonli bo'lishi uchun ko'p sa'yu harakatlar qilgan Muqimjon akam, Muqimjon Mahmud akamizni ham suhbatga tortib siz azizlarga tanishtiramiz yoki o'zlaridan shunday bir video klip qilib tanishtirishlarini iltimos qilamiz. Shuningdek, bu qalam mahallasini rivojlanishiga tinmay hissa qo'shib kelayotgan Muhiddin Obidxon qori o'g'illari Madina Munavvaradan turib ko'plab siz azizlarga xizmat qilmoqdalar. U kishini ham suhbatga tortib, o'zi Muhiddin Obidxori o'g'li kim degan savolga birgalashib javob izlaymiz. Bu yerda yana Abdulla akam va boshqa qalam mahalladoshlariga xizmat qilib kelayotgan mahalla mas'ullarini deyishimiz mumkin. Ularni sizlarga inshaalloh biz tanishtirib boramiz. Bugun esa mana shu narsani yo'lga qo'yish tashabbusi bilan chiqqan Kaminay Kamtarin Muhiddinni Muhiddin o'zi sizlarga ozgina tanishtiradi va undan maqsad, yagona maqsad, siz azizlar qalam mahallasiga ko'nikishlaringiz va bu yerda sizlar bilan muloqotga kirishayotgan va o'z materiallarini taqdim etayotgan kishilar to'g'risida ko'proq, yaqinroq tasavvurga ega bo'lib, bu mahalladan ko'zlanayotgan maqsadlar faqat ijobiy ekanligiga ishonishingiz va oxir oqibat mana shu mahallani mahallada hayot, faoliyat va harakatlar bir mantiqiy, foydali, muntazam tarzda yo'lga qo'yilishidir. Demak, meni yaqindan tanimoqchi bo'lganlar, demak, Facebookda o'zimni hisobim bor. Muhiddin Sherinov ismi ostida. Shuningdek, bizni qalam mahallasini asosiy sahifasi bo'lgan qalam bizda ham tahririyat rukni ostida, jumladan menga ham u yerda qisqacha tarjimai hol yozilgan va bor. Lekin bu uzoq tanishuv o'z yo'liga, qalam mahalladoshlari albatta Muhiddin Sherinov bizlarga nima xizmatlar ko'rsata olishi mumkin, nimalar taqdim eta olishi mumkin degan savolni berishi juda ham mantiqiydir. Bundan oldingi bir lavhada aytganimdek, men hadis shunoslik fanining matn, hadis matnini tekshirish sohasida ozmi ko'pmi o'qiganim bor. 1992-yildan 96-yilgacha Madinada baklavr yo'nalishida hadis taxassusi, ixtisosi bo'yicha hadis shunoslik bo'yicha umumiy baklavrga ega bo'lsam, aynan shu yilning kuzida Malayziyadagi Xalqaro Islom universitetiga hujjatlarimni topshirib, 97-yilning boshida magistratura, keyin ortidan doktoraturada o'sha universitetning, demak, hadis, Qur'on va sunnat, kitob va sunnat qismida o'qidim, ammo ixtisosim yana ham o'sha hadis yo'nalishi bo'yicha bo'ldi. Hadis yo'nalishlari ham turli, asosan ikki yo'nalishdan keyingi kichik ixtisoslarga kirishiladi. Men hadisning matnini tekshirish
yo'nalishi bo'yicha ixtisoslashdim. Bu yo'nalishda magistraturada qilgan tadqiqotim, demak, taqsimi sunna ila tashri'iyya va g'ayri tashri'iyya deb ataladi. Bu 2008-yilda Livanda Darul Kutubul Ilmiyada nashr etilgan. Bu o'zbekchaga tarjima qilganimizda sunnatni undan shar'iy hukm olinadigan va olinmaydigan turlarga bo'lish fenomeni sahih Buxoriydagi meditsinaga oid hadislar misolida deb tarjima qilingan. Arabcha sarlavhada biroz qisqaroq o'qidik. Undan keyin 2000-yilda magistraturani ilmiy ishini a'lo baholarga yakunlaganimdan keyin ayni yilni o'zida o'sha Malayziya Islom Xalqaro Islom universitetida doktoranturaga qabul qilindim va uni 2006-yilda oxirida o'sha doktorantura uchun qilingan demak ilmiy ishimni ham yakunlab uni keyinchalik nashrdan chiqdi. Uning nomi demak Naqdu Matnil Hadid fi dawi nataij al-ulum at-tajribiyya yoki al-ulum at-tabi'iyya dirasa nazariyya. Ya'ni buni o'zbekchaga tarjima qilganimizda tabiiy fanlar asosida hadis matnini tekshirish, nazariy tadqiqot yoki nazariy o'rganish. Ko'rib turganingizdek, mening bakalavrdan boshlab 92-yildan butun o'rganish yillarim, o'quv yillarim chet yillarida o'tdi.